Assalomu alaykum. Omad kanalining aziz obunachilariga, omadli kanalining kuzatgan ashaddiy obunachilariga, mana sizlarga bo'g'ozni originaldan bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin deganlarga. 25 tada vahima qilib egasi. Biz endi 20 ta aytaveramiz. Uyaltmasdan 20 ta beraversa kerak mani nazarimda. Bitta aybi bor ekan, molimizni buqoq bo'lib teshilgan ekan mana. Kameradan cho'chyapti. Bakiga e'tibor beringlar, bakiga. Yuraymi, yurmaymi deganlarga. 7 uyligi. 7 uydan. Mana akalar, 7 uyligi qoldi, bak yorib yubordi. 20 ta yengil uyalmasdan bersa kerak. Bak nima deyapti u? Hali mashinaga tay soladiki, 100 millionlik molni qochiraman deydi. Akalar, joningdan degan joyiga. Oyoqlari ham stakan tuya. Joningdan qaranglar akalar, jonlarim qaranglar mana. Asalimda bu. Akalar mana 60 million ozgina xayrini o'tib ketaveradi. Mana akalar. Mana laykni bosib poddeskadan ham metrojlar. Vodiy bo'ylab 60 million besklatni olib berilamiz, O'zbekiston bo'ylab kelishinglar. Bakini qaranglar, bakni. Akalar, nima bo'lyapti? Laykni bosib, kommentariy ham bosib, mashalloh kommentariy bo'linglar. Mashalloh, mashalloh. Kimda kimga shunaqa mollar nasib qilsa, bittadan laykni bosib qo'yaverasiz. Akalar, bu kekirishga pul beringlar, kekirishga. Janavor uzunligini qaranglar. Kimda kimga shunaqa mollar kerak bo'lsa, bittadan laykni bosib, poddeskaga ham o'tiringlar. Nomerlar pastga yozib qo'yamiz. Mana akalar. Uzunligini ham ko'ringlar, akalar mol. O'ta original mol. 100 yil, 100 yil ishlatasizlar akalar, dadamga aloqa chiqarasizlar. Ota-onasiga rahmat deb bitta laykni bosib, poddeskaga ham o'tiringlar. Mana laykni bosib, mashalloh deb kommentariy ham bombalatib ketmasalar. Xayr. Akalar, qolgan ma'lumotlar hammalar kelishaverasizlar, hammaga rahmat. Пока.